Andasın kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Mendasın kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Kimlerdir nam verip küsatmağı var Köksünge tık kadap izletmağı var Kimlerdir nam verip küsatmağı var Köksünge tık kadap izletmağı var Sen kim edin diye buzletmağı var Hayatta hiç kimge künin kalmasın Yaxşılar Doim g'alaba qozonadi. Hozir. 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 İyi. Siz ketmaganmidingiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Men borib keldim, opajon. Voy, nima bo'ldi? Aldanib qoldim, opajon. Voy. Borgandek tog'am o'zi aldagan ekan. Pullarimizni yemab qo'ydilar. Oyim ikkalamiz Oysiz ko'chada qoldik. Voy. Sizga aytgandim, ha? Esingizda bo'lsa, aniqlashtirib oling. O'zingizdan o'zingiz ketmang. Uyingizni sotib ketdingiz, ha? Uyingizni sotmang degandim. Sizga aytgandim, hech kimga ishonch yo'q deb. Ko'rib turibsiz. Bilaman. Nima qilishni bilmasdan yoningizga Sizdan maslahat so'ragan keldim. Chunki boshqa boradigan joyim yo'q. Shahlo, sizni sharoitingizni tushunib turibman. Lekin hozir bizda ham vaziyat yaxshi emas. Shuning uchun sizga yordam bera olmayman. Faqat bizni noto'g'ri tushunmang, iltimos. Yo'q, mayli. Men sizdan yordam so'rab kelmadim. Shunchaki xabar olish uchun kelgandim. Ko'nglim yozilishi uchun. Sadoqat homilador bo'pti. Ha, shunaqa. Tabriklayman. Rahmat. Juda xursand bo'ldim. Yuring uyga. Bunaqa ko'chada turmang. Yo'q, mayli. Boshqa safar kelarman. Bora qoling. Mayli, o'zingiz bilasiz. Oyingizga salom ayting. Mayli. Eshitib xafa bo'ldim. Mayli, sadoqatga salom deb qo'ying. Mayli, yaxshi yetib oling. Yordam bermasmish. Ko'ramiz, hali kim kimga yordam bermasligini. Laqma. Buning necha pul? 10 ming akajon. Bo'pti. 5 mingdan berasan? Yo'q, bo'lmaydi. Berasan. Kelishtiring. 9 mingdan bo'ladimi? Mayli, bo'ladi. Ma. Balki qaytimichi qaytim. Kerak emas qaytim.
Kecha ofisingni oldida bir qiz o'rlashib yuribdi. Bu qizni men Bekmatlaz bilan ko'rdim. Kim ekan u qiz? Bilmadim. Lekin ehtiyot bo'lish kerak. Yana o'g'lingni boshini aylantirib har xil hunarlarni o'tkazib qo'ymasin. Endi ayol kishining makri yomon bo'ladi. Menga o'sha qizni yerda tagidan bo'lsa ham topib kel. Shundaymi? Men unga o'g'limni boshini aylantirish qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yaman. Mening ishlarim bor. Topamizdi. Bizga qo'yib ber topishni. Ha, Bahrom aka, o'zingiz kelib qoldingizmi? Bu nima deganing? Boya ja asabiylashib yuruvdingiz. Odam cho'chib qoldi. Ranglaringiz ham qorayib ketuvdi-yu. Endi gapirsam bo'ladimi? Ha, nima demoqchisan, gapir. Ano yigit. Yosh bolalar deganingiz bor-ku? Bilasizmi qatta ko'rganimni? Qayerda ko'rding? Sizni dushmaningiz G'ayrat boyi ofisida ko'rdim. O'z ko'zim bilan ko'rdim. Ishxonasiga kirib ketganini. Adashmayapsanmi? Men sizga nima yolg'on gapirganmanmi biror marta? Men ularga hech qanaqa g'arazligim yo'q. Nima? Uni kuzatib yuraveraman. Nima, boshqa qiladigan ishim yo'qmi? Uyga ro'zg'or qilayotgandim, bozor qilayotgandim. Ko'zim tushib qoldi. Shunaqa degan. Demak, G'ayrat boy bizga odam qo'ygan ekan-da. Buni bilmadim. Bo'lmasa, bundoq qilamiz. Arqonni sal uzoqroq tashlaymiz. Qani ko'raylik-chi, qayoqqacha borar ekan. Mayli. Lekin hozir o'zida yo'q, yo'qotsak bo'lardi-yu shuni. Boshingizni ortib, nima qilasiz shunga? Bo'pti, ketdi yur. Bo'pti. Davron. Tinchlikmi Nigor? Tinchlik. Davron. Men o'ylab ko'rdim. Xo'sh. Akmal aka bilan bola asrab olib, yangi hayot boshlamoqchimiz. Shunga qaror qilgandim. Ishlaringiz yaxshimi o'zingizni? Ha, rahmat. Yaxshi. Charchab qolmayapsizmi? Ha, xudoga shukr. Usmon namakis kelgan ekan. Xo'jayinni, o'rtog'im deydi. Kursdoshim deydi. Ha. O'tkir aka, aqli zaifku uni. Xabaringiz yo'qmi? Ha, gapirishidan, yurish-turishidan tuppa ziyo odamga o'xshaydi-ku. Ha, u shunaqa odamga o'xshaveradi. U sizni eshitmagan ekansiz-da.
Usmonni o'zi ham necha marta aytdi. Men o'zim sinab ham ko'rdim. Tashlanib qolmadim ish qilib sizga? Ayo. Ehtiyot bo'ling undan. U tomdan yiqilgan ekan yoshligida. Ha, yo'g'i. U naqa odamlardan har xil narsalarni kutsa bo'ladi. Buyoqqa yaqinlashtirmayman. Gap so'zidan bildim. Shunaqaga o'xshadi. Endi bilib qo'yganingiz yaxshi-da. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiring. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshimisan, Davron? Rahmat. Ishlaring yaxshimi? Bolang, farzanding yaxshimi? Ko'z tegmasin, yaxshi. O'zingizchi? Rahmat, yuramiz. Nima xizmat aka? Davron. O'sha kuni mana bu pullaringni senga bera olmagandim. Shularni olib keldim. O'shani berib qo'ya degandim. Hammasi joyida. Qandoq bergan bo'lsang, shundoq turibdi. Akmal aka. Nigor menga aytdi. Ko'chmoqchi ekansizlar. Bola asrab olmoqchi ekansiz. Shunaqa. Buni eshitib, ochig'i juda ham xursand bo'ldim. Unga ruxsat berishim mumkin, faqat bir shart bilan. Shart? Qanaqa shart? Mana shu pulni olasiz. Yo'q. Davron. Men bu pullarni ola olmayman. Akmal aka. Bu pul sizga emas. Bu pul Nigora bilan bo'lajak farzandingiz uchun. İloj bo'lsa bu pulga uy oling. Davron. Bu yerda juda ham pul ko'p. Siz qilgan ishlaringizga bu pul ham kam. Bu mani minnatdorchiligim sifatida qabul qiling. Oling aka. Odamni xijolatga qo'ydingiz, Davron. Oldingizda men xijolatdaman. Sağ bo'ling. Rahmat. Faqat polisdan chiqmasin. Rahmat. Quda, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Yaxshimisiz, tuzumisiz? Rahmat. Qani kiring uyga. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat, xudoga shukr. Yuring uyga, bir piyola choy quying. Ayyo, rahmat, ichmayman. Rosa shoshib turibman. Qiladigan ishim ko'p. Ha, sizda zarur gapim bor edi. Shuning uchun birovga kirgandim. Voy, tinchlikmi? Nima gap? Voy, tinchlikmasdek quda. Voy, gapirsangiz-chi, qo'rqitmasdan nima gap? O'tgan kuni, ha, anu erim G'ayrat bor-ku. Ha, osh. O'sha bilan anu keliningiz dugonasi bor edi-ku, Shahlo. O'sha kelasini ko'rib qoldim. Mana bu Shahlo kelinimi dugonasimi? Ha. Voy. Sizning mashinasi to'rib ketgan Shahlo bor-ku? O'sha kelasini ko'rib qoldim. Menga qarang quda. Eshitishimga qaraganda ikkalasi til biriktirib, sizga qarshi nimadir ish qilishmoqchi. Voy yo'q, ey. Qudajon. U o'zgargan. Hozir unaqa ahvolda emas. Hozir boshida tashvishi bor. Balki yordam so'rab borgandir. Chunki meni oldimga yordam so'rab kelgandi. Men yo'q deb aytdim. Yaxshi qipsiz. Biram soddasiz-da, ey quda, biram soddasiz. Qachongacha ishonasiz o'sha qizga, a? Yomonni yaxshi bo'ldi desa ishonma, o'ldi desa ishon. Voy quda joni, gapni ham olasiz-da. Yaxshilikka-dur. Yordam so'rab borgandir-da. Men sizga aytdim, qo'ydim. Ehtiyotingizni qilib qo'yavering. Ha. Erimdan ham, u qizdan ham hamma narsani kutish mumkin. Bilasiz-ku, o'zingizga qancha yomonlik qildi. Mayli, buni qo'ying. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, yuring uyga.
O'tgan safar chaqaloqqa narsalar tashib ketibsiz. Xudojon, katta rahmat. Yoqdimi? Sog' bo'ling. Hammasi yo'q. O'zimizni sexdan. Jiyanim Rano shunaqa ishlarni chiqazyapti. Baraka topsin. Yoqdimi sizga? Juda ham yoqdi. Juda ham chiroyli. Salomon qutulib olsin Sadoqat. Amin, aytganingiz kelsin. Chaqaloqqa tepkilab, tepkilab ishlatinglar. Ilohim, Xudo xolasa. Qani, yuring uyga. Bunaqa turmaylik. Hammaga salom deb qo'ying. Boshqa safar kelaman. Mayli, tamam. Yaxshi o'tiringlar. Rahmat, Xudojon. Ehtiyot bo'linglar. Xo'p, bo'ladi. Boringlar. Yaxshi boring. Xush kelibsiz. Rahmat. Boringlar. Xo'p, rahmat. Mayli. Yaxshi yetib oling. Voy dadasi. Ko'rib chiqdim. Shirin bo'lib uxlab yotibdi Salim. Xudoga shukr. Voy, Nigoraxon, siz yaxshimisiz? Uyingizga rahmat. Xursandligimdan so'rashsam esimdan chiqib qoldi. Yo'q, hech qisi yo'q. Yaxshi o'tiribsizlar. O'zingiz yaxshimisizlar? Rahmat, biz yaxshimiz. Oyizlar yaxshimilar? Doronjon, oyim bilan Davron Bulolbekka kiymagani ketishgandi. Shunga. Baraka topsin, sog' bo'lsin. Yaxshi o'tiribsizlar. Rahmat, jonim. Nora, hozir oyimga telefon qilaman, xo'p? Gaplashdim hozir. Kelishayotgan ekan. Voy, o'g'ri qilmanglar. Ishlarni oxirgacha bitirib kelaversinlar bemalol. Yo'g'e, nimaga avora bo'lamiz? Sizlar yaxshi o'tirib turinglar, menda ishlarim bor. Ishlarimni qilib oling. Xo'p, bo'ladi. Rahmat. Qiynalmayapsanmi, qizim? Endi yo'q. Hammasi yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz, dadajon? Ha, rahmat. Bilolbekni rosa uyg'otdim, yoningizga olib chiqaman deb. Hech turmayapti. Mayli, qo'y. Rahmat, jonim. Uxlaversin. Lekin rosa shirin bo'lib uxlayapti-da dadasi. Jonim menim. Voy, bu kunlarni qancha kutdik. Xudoga shukr. Bechora qizim. Yig'layverib, yig'layverib ko'zlari yamishib ketdi. O'tib ketdi. Xudoga shukr. Hammasi ortda qoldi. Endi bundan keyin ehtiyot bo'l qizim. Ko'chaga chiqqaningda, qaysi joyga borganingda ham hamma vaqt bolaga ko'z quloq bo'lgin. Hammaga ham ishonavermagin. Chunki o'zing ko'rding. Qancha qiynalding. Oying qancha siqildi. Davronku dardi ichida. Kimga nima deyishini bilmaydi. Yaxshiyamki bu sinovlardan o'tib oldik. O'zi hayot shunaqa qizim. Kutilmaganda o'zi sinovlarni beraveradi. Shuning uchun aytaman-da, inson hamisha hamma narsaga tayyor turish kerak. Mayli, qo'ying dadasi. Mana Xudoga shukr, hammasi yaxshilik bilan tugadi-ku. Bilol jonimiz bag'rimizda, sog' salomat. Yetkizganiga shukr. Qizim. Ha, o'zi nima bo'pti? Kim topdi? Qayerda ekan? Kimlarning qo'lida ekan? Kimlarning qo'lida bilmadim-u. Lekin pochcham topdilar. Qaysi pochching? Alisherni nazarda tutyapsanmi? Ha, Alisher pochcha. Alisher topdimi? Ha, o'zlari olib kirdilar. Ochig'i hech kim kutmagan edi. Hammamiz hayron bo'lib qoldik. Shuncha qilgan yomonliklari bir bo'ldi-yu, bu yaxshiliklari hamma xatolarni yuvib ketdi. Mayli. Kim topgan bo'lsa ham, umri uzoq bo'lsin. Baraka topsin.
Asosiysi bizni Bilol jonimiz topildi. Quvonchimiz qaytib keldi. Mana yana xonadonimizga shukrlar keldi. O senga shukr. Dada, tinchlikmi? Nimaga o'ylanib qoldingiz? Qo'yaver qizim. Hammas joyda. Hayot shunaqa sirlida. Kimni qanaqaligini bilmaysan. Mayli, nima bo'lganda ham hammasi yaxshilik bilan tugadi. Bolaga ehtiyot bo'lgin. Ko'rib chiqdilar-da, ko'ngillari to'q. Mayli, men keyin kelib ko'rarman. Endi biz ham boraylik. Sen uydagilarni ovora qilma. Yana ozgina o'tirsanglar bo'lardi-ku. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Allohu akbar. Allohu akbar. Oyjon, o'tiringlar. Doronjonga salomatki, xo'pmi? Yana kelamiz qizim. Hozir kelib qolishardi ular ham. Mayli bolam, o'zingni ehtiyot qil. Biloljonni ehtiyot qil. Seni yaxshi ko'raman. Men ham yaxshi ko'raman sizni. Jonim, qani yura qol. Xudoga shukr. Bilol jonimni ko'rib, Norani xursandligini ko'rib juda ham xursand bo'ldim dadasi. Mana endi ko'nglim xotirjam. Qaytgancha dadasi, nega birdaniga turamiz deb qoldingiz? Birpas o'tirsak bo'lardi. Menga shu Alisherni bir o'zi bolani topishi menga nimagadir sirli tuyulyapti. Nega unday deyapsiz? Baribir oxiriga yetaman buni. Mayli, qo'yavering. Eng asosiysi Biloljon topildi-ku. Shunisiga shukr. Asallarim meni, Xudoga shukr. Endi ko'ynimiz xotirjam. Tinch uyda o'tiramiz. Allohga shukr. O'zingizga shukr. Xos qo'ramiz. Ye, o'zlari. Assalomu alaykum. So'rashdan oldin qo'ling yuvilganmi? Ha, yuvilgan. Yaxshimisiz? Yaxshi. Charchamayapsizmi? Ja, olifta bo'lib. Nima qilib yuribsiz bu yerda? Ishim bor edi. Bu yoqdagi ishni kim qiladi? Bemalol bo'lib o'tiribsiz? Mashinalarda? O'rtog'im mashinasi. O'rtog'ing mashinasi? Ha. Ha. Abdulazizkimi? Yo'q. Unaqa o'rtog'im yo'q meni. Yo'q degin. Ey. Bilmasa ekanman-da, ha? Yurgan ekanman-da seni kimligingni bilmay. Ey. Bahromov firmasiga o'tib, Bahromga paxta qo'yasan? G'ayratboy oldiga o'tib, G'ayratboyga paxta qo'yasan? Ho, bola. Ikkita kemaga osilma. O'rtada cho'kib ketasan, tushundingmi? Unaqa demay, unaqa o'rtog'im yo'q. Bilib qo'y, bugundan e'tiboran bo'shading. Ha, aytgancha. Ana soch siliq studentga ham aytib qo'y. Ishga borib o'tirmasin. Bo'shadi u ham. Bog'da aka. Bog'da aka. Noto'g'ri tushundingiz meni. Eh. Yomon bo'ldi-yu. Borib endi yetadi. Hamma gapni aytadi.
Ha, mayli. Nima bo'lsa bo'ldi. Alo. Labbi xo'ja, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men aytgan ishlar nima bo'lyapti? Hozircha kuzatyapmiz. Hech qanaqa nojo'ya harakatlar sezmadik. Hammasi joyida. Tushunarli. Kuzatishni davom ettiringlar. Keyin nima qilish kerakligini o'zim aytaman. Xo'p bo'ladi xo'ja. Xo'p. Xo'p. Bahrom. Demak, yaxshi tomonga o'zgaribdi. Balki doktorlar adashgandir. Bilmadim. Lekin bilasanmi? Mani bu hayotda odamdan boshqa hech kimim yo'q. Esimni taniganimdan beri yonimda faqat odam bo'lganlar. Maktabga borganimda ham o'rtoqlarim onang yo'q, yetimsan deb masxara qilishardi. Otam bechora onamni ham o'rni bildirmaslikka harakat qilardilar. Har kuni kechki payt ularning yuraklari siqilib, ezilib o'tirganlarini ko'rib, men ham siqilardim. G'alati bo'lib ketardim. Katta bo'lib otajonimga mehr beraman derdim. Lekin mana shu shaharga keldim. Otam o'zlari yolg'iz qolib ketdilar. Qayodan ham o'qiyman dedim, kerakmidi menga shu o'qish? Otamning sog'liqlariga ham vaqtida e'tibor qarata olmadim. O'tib ketar, o'tib ketar deb yururdim. Mana endi bo'lsa doktorlar davosi yo'q deyishyapti. Agar otamga bir narsa bo'lsa, men nima qilaman? Men ularsiz bu hayotda nima qilaman, ayt? Kimga kerakman? Hech kimga kerak emasman. Bechora otam meni shu yoshgacha voyaga yetkazdilar. Ham ona bo'ldilar. Lekin men rohatimni ko'raman deb turganlarida boshlariga mana shu sinov tushdi. Mayli, qo'y, siqilmagan. Xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadilar. Sen yo'da o'ynab yurganing yo'q-ku axir. Otini, oyjonning rahmatlini orzularini amalga oshiryapsan. Axir o'zing aytarding-ku, oyim juda ham o'qituvchi bo'lishimni xohlaydilar deb. To'g'ri. Oyim juda ham xohlagan ekanlar. Hayot buncha beshafqat bo'lmasa. Ona jonimning orzusini amalga oshiraman deb otamdan ayrilib qolishim mumkin. Charchab ketdim, Sabina, bardoshim yetmayapti. Bo'ldi, o'zingni bos. Men yoningdaman. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Ertaga yo'q, uylarga boramiz. O'sha yerda 2-3 kun turib kelamiz. Men dadamga aytaman, tanish doktorlarga gaplashamiz. Faqat sen yig'lama. Ko'p duo qil. Xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadilar. Yaxshi bo'larmikanlar? Yaxshi bo'ladilar. Faqat tushkunlikka tushmagin. Yur, endi yotoqxonaga kiraylik, kech bo'lib ketdi. Bo'l, turaqo, yig'lama. Bugun yana keladim qashay yoshini o'zim.
Hozir tushlikdan keyin yana ikkita mashinada keladi. Ertaga ertalab yemlarimiz yetkiladi. Keyin shu bilan 10 kunlik oziqamiz yetarli bo'ladi. Hozircha shular. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Qotxonaga yaxshimisiz? Xizmat bo'lmasa, menga ruxsat xo'jayin. Mayli, sog' bo'ling. Mayli. Qalaysiz, so'msiz? Nima gaplar, Rashid? Rahmat, yaxshi. Nima gaplar? Bahromni kuzatgandim. Ama senga uni kuzat demagandim-ku? Endi bilaman, baribir shuncha ishlar bo'lib o'tdi. Sizga nisbatan noto'g'ri ishlarni ko'p qilgan. Shuning uchun xotirjam bo'lish uchun kuzatgandim. Xo'sh, nima bo'ldi? Hammasi yaxshi. Hech qanaqa nojiy harakat sezmadim. Hammasi joyida. Bolalarni orqasidan qo'yib qo'ygandim. Xafa bo'lmaysizmi, Qodirxon aka? Qo'ymasam bo'lmasdi. Xo'p, o'zida o'zgarish bormi? Bor. Yaxshi tomonga o'zgargan. O'zgargan emas bo'lsa. Unda kuzatishni to'xtatib tushunarli. Ye, ko'ke. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ishlaring yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Nima qilib yuribsan bu yo'lda? Ha, bu do'kon qarab yuruvdim. Yaxshi. Doron ichkaridami? Ha, ichkarida. Ichkarida bir o'zi. Bolasi topilibdi? Ha, topildi bolasi. Nima bo'lgan ekan o'zi, kim ekan? Kimligini bilmadim u. Alisher pochchasi bor u. O'sha topdi. Yo'g'e. Bo'lishi mumkin emas. U odam unaq ishlar qila olmaydi. Biz ham shunga hayron qoldik. Yaxshi. Muhimi bolasi sog'-salomat ekan. Shunaqa. Baribir buni surishtirish kerak deb baribir. Bu yerda baribir nimadir bor. Bu odamni topishiga men ishonmayman. Okay. Qo'y shularni. Nima bo'lsa ham topildi-yu. Davronni bolasi quchoqida. Yana ham chuqurlashsa, battar o'lib ketmasin, qo'y. Mayli. Davronni olib kirib chiqing, gaplashamiz. Mayli bo'lmasa, ko'rishamiz. Okay. Mayli opajon, o'zingiz ham yaxshi o'tiring. Bolalaringizni so'rab qo'ying. Kelinglar o'zlaringiz. Xo'p, mayli, gaplashamiz. Nima deyman? Qanaqa qilib aytaman? Qayerda yuribsan? Ko'chaga chiqqandim. To'g'risini ayt, qayerda eding? Kenayim kelgan ekanlar. Qaysi kenayim? Amakimni xotini. Ha. Nima deydilar? Nima kelibdilar? Opamni so'ragandilar. Uyda yo'q ekanlar devordim. Yaxshi qipsan. Hozir ular bilan uchrashmay, ko'rishmay turinglar. Shunisi ma'qul. Opang bu yerda homilador bo'lsa, yana bir muammoni boshlamasin. Hammasi yaxshi bo'laman deganda, yana bir ish boshlamasin. Xo'p. Xo'p. Ovqatlanasanmi? Yo'q, qornim to'qiydi. Yaxshi, xonangga chiqur. Xo'p. Mumkinmi? Keling, bovur aka. Salom alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'tiring. Yaxshimisan, Davron? Rahmat. Endi yaxshiman. Ha, bir ishlar bilan yuruvdim. Kirib o'tay dedim. Yaxshi qipsiz. Eshitdim, bolang topilibdi mana. Xudoga shukr, sog'-salomat ekan. Xudoga shukr. Hozir Akmal bilan gaplashib qoldim mashina oldida. Aytib qoldi, pochchang topganmish.
Shunaqa. Ochig'i bu narsani o'zimiz ham kutmagandik. Doron, bu narsa bu g'alati emasmi? Men endi podshayni tanimayman unchalik. Lekin eshitganman u odamni. Qiladigan ishlari juda yaxshi emas. Yaxshi ishlari deyarli yo'q. Menimcha bu yerda boshqa narsa bor u. Surishtirib ko'rsang bo'larmidi? Aka. Bolam sog'-salomat topildi. Men uchun muhimi shu. Endi bu haqda o'ylashim, harakat qilishim xohlamayman. Endi bu xatoni takrorlamasak bo'ldi. Mayli-da. Baribir bir o'ylab ko'rgunday baribir. Ko'rdim, yaxshi ekansan. Ishlaring ham yaxshi. Mayli bo'lmasan. Meni qiladigan ishlarim bor edi. Bir ro'ga kiruvdim. Eshitishimcha Akmal akam bilan ish boshlamoqchi ekansizlar. Ha, shuni harakati dedik. Lekin Akmal hali bir tayinli javob bergani yo'q. Uni javobini kutyapman. Aka, agar biror yordam kerak bo'lsa, qo'ldan kelguncha harakat qilaman. Rahmat. Rahmat. Mayli, Davron. Sog' bo'ling. Yaxshi bilan ko'rishinglar. Mayli. Qayerda ekan bu? Kine? Voy, Usmon. Ne yig'layapsiz? Qayoqda yuribsan? İşte edim. Telefon qilib senga tushunmadim. Amakinga ham tushunmayapman. Qayerda edinglar? Amakin kecha ham kelmadi. Mana bugun ertalab ham kelmadi. Aliboy ham yo'q. Yo'q. Ay yurgandir-da Aliboy olib ketib. Qayoqda yuradi Usmon? Qayoqda yuradi? Kine, bo'ldi o'zingizni bosing. Milisiyaga telefon qilishimiz kerak. Shart emas, milisiyaga telefon qilishingiz. Nimaga? Vaqt soati kelibdi. Tan olishimiz kerak. Nimani vaqt soati? Harakatingizni ko'ring. Shahrizodaga ham aytib qo'ying. Hozir kelib chiqaman. To'xting. Nima? Peshinga chiqazamizmi? Janozani yo'q, asirganmi? Nima peshin? Janozandi. Yana boshladingmi shu hazilingni? Ey, hazil emas. Sen nima dardda? Sen nima dardda? Ey, o'lgan odammi? O'lgan deysizmi? Aliboy yo'q, Aliboy. Ey, na Aliboy olib ketganlardan keyin amakim o'lgan bo'lsa-la, Aliboy bu yaxshi odam uyga olib ketgandir. Ey, bo'ldi, o'chir. Senga ishim tushmasin. Bo'ldi. Melisaga o'zim boraman. O'zim topaman. Senga ishonib o'tiribman-a? Ey, to'xting, kenaya. Nima? O'zingizning sog'lig'ingiz yaxshi emas. Yana yiqilib netib tushsiz, siz ham shunaqa odamlarni chaqirib yetib yurmaylik. Nima qilgin deysan? Siz undan ko'ra oshxonaga kirib suv iching. Bo'lmasa bor tez-tez. Ishlarni hal qilgin-da, amakingni topib kelgin. Aliboyni ham topib kelgin. A, bo'pti, kiring, kenaya. Topasan-a? Yo'qolib qolar ekan-da. Ey, sotib olgan Aliboyni. Sotmagan. Ayol boshim bilan mardlik qildim. Nega siz nomardlik qilasiz? Ey qiz, qadamingni o'ylab bos. Qanali boy amaki? Men keyin tushuntirib beraman hammasini. Endi nimani tushuntiras? Qani bola? Ey, baqirma menga. Tinchlik emas. Ishxonaga ichki ishlardan kelib sizni so'rab ketdi. Qanaqa odamsiz? Beruza. Nimaga bunaqa pastkashsiz? Beruzasiz. Andasin qo'llasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin siz meni sabr bilan erishgan baxtimsiz kelta kesakka qanot bersa o'zini ajdarhoman deb o'ylarkan hayotda hech kimga kuning qolmasin.
kimlerdir nan verip kesetmağı var. Koksinge tık kadap izletmağı var. Kimlerdir nan verip kesetmağı var. İkinci bu yakka kademini basma. Senge irin doğrun. Opa mı? Yordan bir olmaydı. Biz reymeyki. Sen kim edin diye muzletmağı var. Hayatta hiç kimge künin kalmasın. Ben uzun bir gene kımmet buladı. Vaya ki bilmese hikmet buladı. Ben de sin bir gene minnet buladı. Hayatta hiç kimge künün kalmasın. Senge hem vakt külüm baksa ger hasta. Min adam kıl gelmen deydi bir pasta. Dostkinem bazılar şundayın pasta. Vatan yetip koy. Ben bilen oynaşmasın. Oh, yokar. Bu yolundan kayıt. Ahmet'in düşman tartıp almasın. Bu yolda yıkılıp tartsan da azap. Hayatta hiç kimge künin kalmasın. Bendesin kullasın yaratken egem. Uzudan uzgege muhtaç kılmasın. Ahirge bir günlük ömrin kalsa ham. Hayatta hiç kimge künin kalmasın.